Do'stlar, ertaga O'zbekiston va Portugaliya o'yinida nafaqat O'zbekiston, butun O'rta Osiyo bizni Bizni deysanmi? Bu bizga tegishli, sanga emas. Sani kelib chiqishing afg'on. Afg'onlar sani tan olmaydi. O'zbeklar ham tan olmaydi sani. Значит, san индеец san. Индеец, sani ishing yo'q bu yoqda. Qo'shilma bunaqa narsalarga. O'zi biladi, oktagonga qo'shilib, hamma joy ko'tiga tiqib yubording. Sani yoningga qo'shilgan bolalar hammasi is bosib ketdi, nas bosib ketdi, biladi. Hammasi ko'tiga yeb ketdi. Endi futbolga qo'shilma, пидарас, хотя бы, biladi. Ko'tingga tiqib qo'yasan shuni. qo'llamoqda. Bunga esa men jim qarab turolmadim. Jim qarab turolmadingizmi? Nima qildingiz? Yana birorta beva ayolni uyini olib qo'ydingizmi tortib? Basharingiz sizga cho'llar ебаный. O'zi shu joygacha yetib kelish va Voy, нихуя себе, блядь. Xuddi o'zing borib o'ynab qo'ygandek gapirasan, a? Cho'laq ебаный, блядь. Sen futbolga koptok bersa, блядь, dumalab yurasan, yerda pipalanib, ебаный chiqib. O'zicha, блядь, bir nimalar deb tashlaydi, ебан bilan. U долбоёб, miya ishlamaysan. Men senga har doim aytaman. Mana u ishlamaydi sanda. Buni olib tashlash kerak, нахуй. Muxlislarni orzusini amalga oshirishni o'zi bo'lmadi. Lekin biz sizlardan ko'proq narsa kutamiz. Biz sizlardan ko'proq narsa kutamiz. Siz kimsiz? Sizga qo'toq bormi aka qo'shilib? Ha? Mana uni kuting siz. Mana, mana shu bilan kallangizni ko'raman, shu qirrasi bilan. Долбоёб, xuddi, блядь, boshdan bosh o'yinda qatnashib, gol urib, jalab hamma joyda laq palaymonni chiqazib yuborib, o'zi borib qolgandek, biz sizlardan kutamiz. Siz, именно siz, kallangizga qo'tag'in. Bizdan qop-qop qo'taq kuting kommentariyada. Bo'ldi, boshqa narsa kutmang. Пиздец.